ko'rsatuvimiz davom etadi. 1945-yilning avgustida Qo'shma Shtatlar Yaponiyaga atom bombasi tashlagan, cheksiz talofat va zarar keltirgan. Shundan keyin dunyo bo'ylab atom qurollari poygasi boshlanib ketgan. Bugun jahonda yadroviy arsenalning ikki yirik egasi bor: Qo'shma Shtatlar va Rossiya. Qurollar xavfsizligini ta'minlash uchun har yili milliardlab dollar sarflanadi. Shimoliy Dakota shtatidamiz. Kuperstaun shahri yaqinida yadro raketasini uchirish markazi bor. Millionlab insonlarning taqdiri mana shu yerdagi moslamaning kalitini burashga bog'liq. Kalit buralishi bilan yadro quroliga ega qit'alararo ballistik raketa nishon tomon ravona bo'ladi. Ortga qaytish yo'q. Manzilga yetgach, talofatlar va vayronagarchilikning cheki bo'lmaydi. Bu yerda ishlaydigan odamlar juda ham mas'uliyatli, deydi mana bu xodim. Oscar Zero deb nomlangan kompleksdamiz. Majmua AQSh va Rossiya o'rtasida imzolangan strategik qurollarni qisqartirish bitimi doirasida 1998-yilda faoliyatini to'xtatgan. Hozir bu joy Sovuq urush muzeyiga aylangan. Bu yerga keladigan odamlar maxsus sharoitlarda xizmat qilgan va hali ham qilayotgan xodimlarning hayoti bilan tanishish imkoniyatiga ega bo'ladi. Mana bu moslama hali ham qo'llaniladi, dedi Gwen Hinman. Buning uchun apparat bir necha yuz kilometr naridagi markazga yetkaziladi. Yaqinda bunday yadro inshootlarda xavfsizlik choralarining bo'shashgani, ba'zi xodimlarning mas'uliyatini yo'qotgani va sovuq urush tugaganidan beri asosiy vazifaga diqqatning yo'qolgani aniqlangach, AQSh qurolli kuchlarining qisqa vaqtga unutilgan bir qismlariga yana e'tibor yangilandi. Bu juda murakkab sistemalar, ularni odamlar boshqaradi, deydi Kenneth Benedict. Yadro qurollari xavfi haqida ogohlantirib, shu mazmunda maqolalar chop etgan mutaxassis. So'nggi 60-70 yilda Amerika arsenalida 1200 dan ortiq noxush voqea ro'y bergan. Joriy yil boshida Qo'shma Shtatlar harbiy havo kuchlari uchirish shaxtasidan 50 ta yadro raketasini olgan. Hozir AQSh arsenalida yerdan uchirishga tayyor 400 ta qit'alararo ballistik raketa bor. Sovuq urush paytida ularning soni ancha ko'proq edi. Bu prezident va oldingi prezidentlardan raketalarni uchirish shaxtalaridan butunlay olib tashlashni so'rab kelamiz. Ular buyruqqa ko'ra 10 daqiqa ichida uchirilishga tayyor, ammo bunga sabab yo'q. AQSh va Rossiyadan boshqa hech kim shunday qilmaydi axir, dedi olima. Ikki davlat imzolagan bitim uchirilishga shay strategik yadro qurollari sonini har bir tomon uchun 700 gacha cheklaydi. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.